Bo'lib ketarkan, shuning uchun men qilib oldim divan, narsalar, hamma narsani qildim. Orqamdagi narsani ko'rsatdim, bilmayman. Xullas, mana bu men qurdim shu uyni, juda ham chiroyli chiqdi. Ichilari ham menimcha men juda ham zo'r quruvchiman. Salom hammaga, bu meni qurgan uyim. Men bu uyni qurayotganimni videoga olib qolmadim, chunki modsiz qilganim ko'rinib turibdi. Uyim juda ham oddiy. Bu ichi bo'ladi, uncha jihozlanmagan. Bu esa tom qismi, deyarli umuman hech nima qo'ymaganman. Bu esa basseyn. Albatta bu cho'milish uchun. Shu meni uyim. Sizga yoqdimi bilmadim, lekin menga shu ham bo'ladi. Menimcha men bu bellashuvda aniq yutqazaman.